Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda Xitoyda yashovchi Uyg'urlarga Xitoy hukumatı tomonidan amalga oshirilayotgan zo'ravonlik siyosati haqida so'z boradi. AQShning Global Media agentligi qoshida 2004-yildan beri arab tilida Yaqin Sharqqa axborot tarqatuvchi Al Hurra Sunni yo'ldosh telekanali 2019-yilda Xitoyda yashovchi Uyg'urlar taqdiriga bag'ishlangan maxsus hujjatli film tayyorladi. Al Hurra kanali tayyorlagan film Uyg'urlar 70 yillik zug'um deb nomlanadi. Unda butun boshli bir xalqqa qarshi etnik tozalash, o'zligidan ayirish siyosati qoralanadi. Uyg'urlar muammosining eng ayanchli tomoni shundaki, bu illat va unga qardosh xalqlar dunyoning ko'plab mamlakatlari bilan puxta iqtisodiy aloqalarga ega Xitoyda yashashadi. Xitoy kuchli ekan, uning iqtisodiy va siyosiy qudrati oldida ko'p mamlakatlar ojiz. Tili qisiq ekan, mamlakat g'arbidagi musulmonlar va jumladan Uyg'urlar hali beri o'zlari orzu qilgan hurriyatga erisha olmaydi. Xitoyning yirik shaharlari jozibasidan yiroqda, sanoat va iqtisodiy uyg'onish pardasi ortida joylashgan hududda Uyg'ur xalqi va unga qardosh elatlar fojiasi keng tus olmoqda. Dunyo tarixida Sharqiy Turkiston muammosiga misol topib bo'lmaydi, deydi Uyg'ur vaqfi bosh muvofiqlashtiruvchisi Abdul Ahad Uchqun. Uyg'urlar Xitoy hukumatı Shinjon deb atagan yerlarni Sharqiy Turkiston deb ataydi. Mamlakatdagi 33 ta viloyatning eng kattasi Uyg'ur aholisi 11 millionni tashkil etadi. Sharqiy Turkistonda Uyg'urlar, Qozoqlar, Qirg'izlar, O'zbeklar va boshqa turkiy xalqlar yashaydi. Uyg'urlar Sharqiy Turkistondagi eng katta qavm, deydi Sharqiy Turkiston axborot agentligi raisi Abdul Voris Abdulxoliq. Bugun Xitoyda hatto fikr bildira olmaysiz. Siyosatga qarshi gapirsangiz, terrorchi degan tamg'a qo'yishadi. Ekstremist, uni tarbiyalash kerak deb aytishadi, deydi Sharqiy Turkiston olimlari uyushmasi a'zosi Mahmud Muhammad. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, 1 milliondan ziyod Uyg'urlar va boshqa millat musulmonlari Xitoydagi tarbiya lagerlarida saqlanmoqda. Xitoy bu muassasalarni reabilitatsiya markazlari deb atasa, Uyg'urlar natsistlarning konsentratsion lagerlariga o'xshatadi. Meni bir xonaga olib kirib, harakatni cheklovchi apparatga soldilar. Qo'llarimga temir zanjir taqishdi, ko'kragimni ochiq qoldirishdi. Apparatni ichida 6 soat ushlab turishdi. Butun badanim shunday qattiq og'ridiki, buni tasvirlab bera olmayman, deydi ana shunday lagerlarning birida bo'lgan Xayrat Samarqand. Odam bu yerlarda adolatsizlik va zug'umdan boshqasini ko'rmaydi. Har kuni o'zingizni yomonlashingiz, qoloq ekanligingizni, yovuz dinga sig'inayotganingizni tan olishingiz kerak. Ular buni shaxsiy tanqid deb atashadi. Harakat qilish mumkin emas, deydi Mahmud Muhammad. Biroq bu jazoning eng yengil turi qamoqxonaning Xitoy xizmatchilari Uyg'ur mahbuslarini o'z diniga qarshi ishlarni qilishga majburlashadi. Spirtli ichimlik ichirishadi, cho'chqa go'shtini yedirishadi. Tashqaridagi odam bunga ishonmasligi mumkin, lekin spirtli ichimlik ichgan odamni kommunistik partiya va Xitoy davlatini sevadigan sog'lom odam deb hisoblashadi. Bundan bosh tortganlarni esa ekstremist, Xitoydan ajralmoqchi bo'lgan odam deb bilishadi, deydi Muhammad. Menga islom dinidan voz kechishni buyurishdi. Bo'ysunishga majbur bo'ldim. Bir qog'oz imzolab, Xudoga ishonmasligimni aytdim. Agar bunday qilmaganimda holim voy bo'lardi. Lagerdagi barcha musulmonlarni shunga o'xshash qog'ozlarni imzolashga majburlashgan. Hamma o'z e'tiqodiga sig'inishdan qo'rqadi, deydi Julsiya Mug'don qizi ismli sobiq mahbus. Shinjonda bo'layotgan voqealarni oddiy so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Lagerlarni hukumat va kommunistik partiya boshqaradi. U yerdagilar rasman hibsga olinmagan. Ularga biror ayblov qo'yilmagan. Rasmiylarning ochiqchasiga aytishchi, tergov, sud bo'lmagandan keyin advokatga ham hojat yo'q, deydi inson huquqlari bo'yicha shug'ullanuvchi xalqaro tashkilot vakili Sofi Richardson. Sunni yo'ldosh yordamida 2014-yildan beri suratga tushirilayotgan tasvirlarga qaraganda, tarbiya lagerlari borgan sari kengaymoqda. Demak, u yerdagi Uyg'ur mahbuslarining soni ham oshmoqda. Ularning birdan bir aybi musulmon bo'lgani. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hisobiga ko'ra, bu qamoq lagerlarida 1 milliondan ziyod odam saqlanmoqda.
ammo bizning hisobimizcha yaqin orada ularning soni 5 millionga yetishi ham mumkin. 2017-yilda 8334tadan ortiq shunday muassasa qurilgan. Atigi 1 yilda, deydi Sharqiy Turkiston olimlari uyushmasi a'zosi Mahmud Muhammad. Uzundan uzun siyosiy darslarga qatnashga majbur edik. Har oy mahbuslar soni oshayotganini ko'rardik. Xitoy bayrog'ini olqishlash va milliy madhiyasini kuylash uchun saf tortganimizda yangi mahbuslarni ko'rardik, deydi Xayrat Samarqand. Ozodlikka chiqqan ayrim mahbuslardan yuzlab va hatto minglab odamlar bunday qamoq lagerlarida qolishdan ko'ra qatl etilishini, o'limni afzal ko'rgani haqida ham eshitganman, deydi Mahmud Muhammad. Uyg'urlar vaqti-vaqti bilan dunyoning turli chekkalarida namoyishlar uyushtirib, Xitoy siyosatini qoralab turadi. Namoyishchilar Xitoy hukumatidan lagerlardagi qarindoshlari va do'stlarining taqdiri haqida ma'lumot berishni ham talab qiladi. 100 minglab, balki millionlab uyg'urlar reabilitatsiya markazlarida saqlanarkan, ularning siyosiy qarashlarini o'zgartirishga majburlashmoqda, diniy e'tiqodini yimirishmoqda, deydi AQSh davlat kotibi Mayk Pompeo. Qo'shma Shtatlar hukumati Xitoyda uyg'urlarning ta'qib etilishini xavotir bilan tilga oladi. Aksariyat boshqa mamlakatlar esa muammoni ko'rmaganga oladi, deydi inson huquqlari bo'yicha xalqaro tashkilot vakili Jon Fisher. Inson huquqlarining bu qadar keng ko'lamda poymol etilishi odatda Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari kengashi yoki boshqa mamlakatlar aralashuviga sabab bo'ladi. Vaziyatni tergov qilishga da'vatlar bo'ladi. Biroq aybdor Xitoy bo'lgani uchun ko'p mamlakatlar sukut saqlamoqda, deydi Fisher. Musulmon davlatlar va ularning matbuoti ham Xitoyning musulmon uyg'urlarga nisbatan zulmi haqida lom-mim demaydi. AQShda chiqadigan tashqi siyosat jurnali bu mavzuni yoritgan. Islom dunyosi yetakchilari Xitoyning musulmonlarni lagerlarga majburlab joylashtirayotgani haqida og'iz ochmaydi. Ko'plab musulmon davlatlar Xitoy bilan aloqalarini kuchaytirgan va hatto Xitoy zulmiga sherik bo'lgan. Hamma gap pulda. Xitoy har bir musulmon davlatining muhim savdo hamkoriga aylangan, deyiladi maqolada. Xalqaro tashkilotlar va xorijiy davlatlar bor. Hammasi inson huquqlarini himoya qilyapmiz deyishadi. Ammo Sharqiy Turkistondagi vaziyatga kelganda hammasi jim, deydi Uyg'ur vaqfidan Abdulahad Uchqun. Islomiy dunyo va xalqaro hamjamiyat Uyg'urlar fojiasini sukut bilan kuzatmoqda. Bu fojia 70 yillik tarixga ega. 1949-yilda kommunistik Xitoy Sharqiy Turkistonga kirib, uni egallab olgan. O'shandan beri Uyg'ur xalqi zulm, adolatsizlik, azob-uqubatda yashaydi. Xitoyning mustamlakachi siyosati haligacha davom etadi, deydi Abdul Voris Abdul Xoliq. Xitoy yerimizni Xinjiang, ya'ni yangi chegara deb atashidan bu yer asl Xitoyniki emasligini bilsa bo'ladi, deydi Abdul Ahad Uchqun. Hududning gaz, neft, minerallarga boyligi Xitoy uchun strategik ahamiyatga ega. Sharqiy Turkiston mineral resurslarga boy, maydon ham katta, deyarli 2 million kvadrat kilometr, ulkan bir kon, deydi Uyg'ur vaqfi vakili. Xinjiang Uyg'ur Muxtor viloyatini kommunistik partiya tayinlagan kotib boshqaradi. Mintaqada tub aholining ko'pchilik maqomini o'zgartirish maqsadida hukumat Xitoyning boshqa viloyatlaridan Xitoy millatiga mansub aholini Sharqiy Turkistonga ko'chira boshladi. Uyg'urlarni esa viloyat tashqarisiga. So'nggi 10 yilda Xitoy hukumatining agressiv tashviqoti tufayli Uyg'urlarga terrorchi, bo'lg'unchi va diniy ekstremist degan tamg'a qo'yishdi, deydi Jahon Uyg'urlari yetakchilaridan biri Robiya Qodir. Diniy ekstremizm va terrorizmga qarshi kurash Xitoy hukumatiga Uyg'urlarga nisbatan zug'umni kuchaytirishga yaxshi bahona bo'ldi. Ro'za tutish, hijob kiyish taqiqlandi. Umuman islomiy qiyofada ko'rinish man etildi, deydi Sharqiy Turkiston ta'lim uyushmasi kotibi Abdulahad Abdulrahmon. Nafaqat dinimizga, balki an'analarimiz, milliy kiyimlarimiz, qiyofamiz, e'tiqodimizga changal solishdi. Deyarli barcha diniy marosimlar man qilindi, deydi Mahmud Muhammad.
Xitoy lagerlarida san'atkorlarimiz, shifokorlarimiz, ziyolilarimiz hech bir sababsiz saqlanmoqda, dedi Abdulahad Abdulrahmon. Shinjonda xavfsizlik choralaridan maqsad barqarorlik, taraqqiyot, birdamlik, farovonlikni ta'minlab, irqchi va bo'lginchi kayfiyatlarga, terrorchi faoliyatga barham berish, vatanimiz xavfsizligini ta'minlash, xalqimiz hayoti va farovonligini himoya qilish, dedi Xitoy Tashqi ishlar vazirligi so'zlovchisi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosimi ostida hamda qator xalqaro tashkilotlarning takroriy so'rovlari natijasida Xitoy 2019 yil yanvarida xorijiy matbuotni Uyg'ur faollari qamoq lageri deb atovchi muassasalardan biriga qo'ydi. Qashqardagi ta'lim va kasb-hunar markazida Uyg'urlar bilan suhbatlashgan jurnalistlar manzaraning sahnalashtirilganiga guvoh bo'ldi. Uyali telefonga hojat yo'q. Agar oilamizga qo'ng'iroq qilishni istasak, rahbarimiz buni tashkillashtirib beradi. Telefonimizni bu yerga olib kirsak, o'quv jarayonidan chalg'aymiz, degan edi markaz o'quvchilaridan biri. Rasmiylar xorijiy jurnalistlar tashrifiga oldindan puxta tayyorlangani ko'zga tashlandi. Bir juvondan aybingiz nima deb so'rashganida, u noqonuniy e'lonni bir necha marta tinglaganini, ekstremist g'oyalari borligini, qonunga xilof ish qilganini aytdi. 70 yil o'tib ham hududda vaziyat o'zgarmaganday, Xitoy hukumatining Uyg'urlarga zug'umi davom etarkan. Na xalqaro aralashuv va na sanksiyalardan darak bor. Xitoyning rejasi shuki, 2050-yilga borib Uyg'ur va Turkiston degan so'zlar lug'atimizdan yo'qolishi kerak, dedi Abdulahad Uchqun.